Barchangizga assalomu alaykum do'stlar, hammalaringizga omad deymiz. Aziz do'stlar, do'stimiz Rozgurshka startlarga общий bileti 200 dona ekan. Mana juda ham kam bilet kartasi. Prizga kelayotgan bo'lsa 40 dona. Azizlar, prizlar bilan va bilet narxlarini bir tanishtirib o'tadi o'zlari. Chaqiramiz Farid Simkentlarni. Assalomu alaykum. Sabr Tiji kanalda ham sizni kuzatayotganlar bo'lsin. Assalomu alaykum aziz Sabr Tijining obunachilari va Farid Simkentlarning obunachilari. Men do'stlar, biz Rozgurshka start berganmiz. Общий biletimiz 200 dona. Prizimiz 40 ta priz bor. Общий priz 40 dona. Ha, 40 dona priz. 31 ta pul konverti 100 somondan. 9 ta 2 ta plotskiy smart televizor 32 deb. 2 ta duxovka. 2 ta duxovka. 2 ta duxovka, 3 ta velosiped, 2 ta ventilyator shamoqigich. Ventilyator. Общий priz 50 ta emas, 40 dona bo'lyapti, azizlar. Biletning kolleksiyasi 200 dona. Biletni narxini o'zidan eshitamiz. Biletni narxi 40 somondan. 40 somon. Faqat somonga. Rublga tashlansa, rublga endi qaraydi, somonga bo'lsa. Rossiyadan turib tashlasangiz ham bo'ladi, faqat Tojikiston kartasi chiqadi. Tojikiston kartasi. Tojikiston kartasi. Agar 1000 rublga 3 ta 4 ta ham beramiz bilet. 4 dona. Bu degani 2-chi kunda o'tkazib finalni boshlaymiz degani. Do'stlar, like bosingizlar. Farid do'stimizni ham bir qo'llab-quvvatlaymiz. Nasib bo'lsa kanalga o'tib like bosib bilet olib omadlarni sanab ko'rsa, общий bilet 200 dona va 40 dona priz. 40 dona priz. Nasib bo'lsa, tez-tez finalda o'tkazib turish. Nasib bo'lsa inshaalloh. Rahmat sizga, sabr tiji. Sabr tiji. Unda obzorlarni tomosha qilib qoling. Qanda kuni bahotiriman. Operator Farrux Media. Xabar geri tu asaliman. Qahru g'azab nazokat ammo. شاید شبی فقط یاری من خنده کنی بخاطر من خبر گیری تو از سلی من قهر و غضب نزاکت ما شاید شبی فقط یاری من ناز میکنه ناز میکنه بهنده هاش در دل ساز میکنه شاید شبی فقط یاری من نوز میکنه